Assalomu alaykum barchaga Migratsiya O'zbekiston obunachilari. Bugun sizlar uchun til bilish talab etilmaydigan, ish tajribasi so'ralmaydigan, oylik maoshlar yaxshi va dokument topshirganingizdan so'ng 2 oyda viza chiqadigan, 2 yillik ishchi viza beradigan mamlakat va ish o'rinlari haqida aytib o'tmoqchiman. Xo'p, meni qo'llab-quvvatlashda davom etib yoqdi belgisini bosib, videoni oxirigacha ko'ring. Men sizga qaysi ish o'rni qancha oylik maosh beradi, qanaqa imkoniyatlar bor, birma-bir aytib o'tishda davom etaman. Bu mamlakat Birlashgan Arab Amirliklari Dubay shahrida qurilish sohasi qanday yo'nalishlar bor va talablari qanday, mana shuni endi bir boshdan aytib o'taman. Bu Dubay shahri qurilish sohasi keng tarqalgan, dunyoni markaziga aylanib borayotgan shahar va Dubay bo'ladigan bo'lsa, o'sha Dubayni atrofidan boshlab qurilish sohalari kengayib bormoqda. Siz aynan Dubayda emas, Dubayni sal chetrog'ida bo'lgan shahar hududida ishlaysiz. Xo'p, bu ish o'rinlariga 100 kishi qabul qilinadi. Armaturщикlar 30 ta, plotniklar 30 ta va podsobnik. Rus tilida podsobnik, o'zbekchada mana shu ustalarga yordamchi bo'lib ishga borishingiz mumkin. Til bilish shart emas. Yordamchi bo'lib borayotganlar amaliy imtihonga chaqirilmaydi va nima desam bo'ladi? Rus tilidan suhbat ham bo'lmaydi, dokument topshirasiz, bo'ldi, 2 oyda sizga viza chiqadi. Xo'p, endi mana shu ish o'rinlarida oylik maoshlar. Birinchi bo'lib yordamchilarnikini aytib o'taman. Siz dokument topshirasiz, rus ingliz tilidan suhbat bo'lmaydi, borib amaliy imtihonga ham kirmaysiz. Shuning uchun siz u yerga borganingizdan so'ng sizga to'lanadigan bir oylik maoshingiz $800 dan $1000 gacha bo'ladi. Kimlardir mana shu oylikni Rossiyada ham ishlab olib yurishibdi. Agar Rossiyadan zerikkan bo'lsangiz, bemalol Birlashgan Arab Amirliklariga dokument topshirishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, ana endi armaturщик va plotnik sohalarida 3670 dirhamdan 4400 dirhamgacha olishingiz mumkin bir oyda. Bu $1000 dan $1200 gacha deyiladi. Xo'p, ana endi oylik maoshlardan keyin sizga ish beruvchi tomonidan beriladigan imkoniyat. Ya'ni, to'xta, mana shu oylik maoshni olyapman, yotoq joyim qanaqa bo'ladi, yeb ichishim qanday bo'ladi, o'zim xarajat qilamanmi deyishlaringiz mumkin. Mana shu savollaringizga javob: bepul yotoq joy bilan ta'minlanasiz, to'lov olinmaydi yotoq joy uchun, bepul transport va bepul ovqat, 3 mahal ovqat beriladi. O'zingizning yoningizdan, masalan, biror nima sizga yoqmagan ovqat bo'lsa, biror nima olib yeyishingiz mumkin o'zingizning yoningizdan, lekin har 3 mahalda sizga ovqat bilan ta'minlab turishadi. Medstraxovka ham bor. U yerda masalan issiq bo'lganda yoki havo o'zgarib yoki o'zingizni umuman sog'lig'ingiz yomonlashgan vaqtda tibbiyot sizni bepul ko'rib qo'yadi. Xo'p, ish vaqti bir kunda 10 soat ishlaysiz, haftada 6 kun, bir kun yakshanba. Mana shu yakshanba kuni bemalol Dubay shahriga, markaziga borib, avtosalonlar deysizmi, sohil bo'yi deysizmi, Burj Xalifa, Palma oroli yoki Dubay Marinaga yoki yaxtaga chiqaman deysizmi, safari tur bo'ladi. Bemalol bir kun maza qilib dam olib kelishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni 6 kun ishlagan ish charchoqlaringiz bir kun dam olishingizda chiqib ketadi. Xo'p, hozir sizga Migratsiya O'zbekiston rasmiy Telegram kanaliga qanday obuna bo'lishni ko'rsataman. Telefon orqali yozib olingan video ma'lumot. Xo'p, hozir plus Telegram, kimda Telegram bo'lsa, mana shu ilovaga kirib olish kerak. Mana shu ilovaga kirganingizdan so'ng bu yerda poisk tugmasini bosasiz, ya'ni o'zbekchada qidiruv, va mana shu yerda katta harflar bilan migratsiya deb yoziladi va bu yerda pastki chiziq O'zbekiston. Xo'p, yozganingizda O'zbekiston migratsiyasi kelib chiqadi. Mana shu Migratsiya O'zbekiston rasmiy Telegram kanalining ustiga bosganingizda bu yerda ishchi vakansiya Germaniya bo'yicha va balki Janubiy Koreya, Kanada, boshqa davlatlar bo'yicha, Birlashgan Arab Amirliklari va dunyo bo'yicha 30 ta davlatga yaqin mamlakatlar ichidan ishchi vakansiyalar taqdim etiladi. Oylik maoshlar, ketish xarajatlari hammasi to'liq aytib o'tilgan. Mana shu bu yerda qoldirilgan havola orqali onlayn ro'yxatdan o'tish havolasiga kirib, ro'yxatdan bemalol o'tishingiz mumkin bo'ladi, agarda sizga qaysidir davlatdagi bo'sh ish o'rni va vakansiya ma'qul kelsa. Xo'p, endi mana shu ish o'rinlariga dokumentlar kerak bo'ladi-ku. Mana shu dokument va ketish xarajatini aytib o'taman. Xo'p, dokumentlar mana shu videoni pastiga kommentariyaga kirganingizda Telegram kanalimiz bor. Mana shu kanal havolasiga bosasiz, Telegram kanalimizga o'tasiz. Mana shu vakansiya turibdi. Xo'p, ro'yxatdan o'tish uchun akkaunt qoldirganmiz. Bu akkauntda faqat men javob beraman sizga. Kirasiz, Dubayga ishga bormoqchiman desangiz, men sizga javob beraman va hamma ma'lumotni aytib beraman. Agar qaysi ma'lumot yoki qaysi
aytib o'tilgan gapga tushunmagan bo'lsangiz savol tariqasida murojaat qilishingiz mumkin. Xo'p, ana endi aytmoqchi bo'lganim, qanday dokumentlar kerak bo'ladi? Xorijga chiqish uchun qizil pasport. Xo'p, ikkinchi o'rinda 5-6 o'lchamda surat oq fonda, uchinchi o'rinda oxirgi tugatgan ta'lim yo'nalishingiz bo'yicha dokument, maktabni bitirganlar attestat beradi, kollej, litseyni bitirgan, universitet, institut, magistraturani bitirganlar esa diplom berishadi. Va to'rtinchi dokument bu fuqarolik pasportingiz bilan davlat xizmatlari markaziga borasiz, fuqarolik yashil pasport yoki ID kartani berasiz. Menga sudlanmaganlik haqida dokument so'rashyapti, shuni bering desangiz 20 daqiqa, 10 daqiqani ichida uzog'i bilan sizga elektron shaklda berishadi. Xo'p, keyin esa 5-dokument sog'lig'ingiz haqida tibbiyot markazini xulosasi. Borasiz, ruhiy, jismoniy, aqlan sog'lom. Mana shu dokumentni 5 ta dokument topshirasiz. Bemalol dokument topshirganingizdan so'ng 2 oyda viza chiqadi. Dokument shunday topshirdingizmi, 1 hafta ichida to'lov qilishingiz kerak shartnomaga. Xo'p, $500 to'lov bor. Xo'p, men topshirdim, $500 ham berdim. Menga viza chiqmasa pulim qaytariladimi? Ha, pulingiz qaytariladi 1 oy ichida faqat. 1 oy ichida qaytariladi. Agar qaytarilmaydigan holati, siz topshirdingiz, 2 oyda sizga viza chiqdi, keyin siz aytishingiz mumkin, men Dubayga bormayman, men Germaniyadan yoki yaxshi bir mamlakatdan ish chiqib qoldi, men shu ishga ketaman, men $500 pulimni qaytarib bering desangiz, bu o'sha vaqtda summa qaytarilmaydi. Chunki biz sizga va'da berdik, vizangiz chiqadi, vizangiz haqiqatan ham chiqdi. Mana shu nima uchun? Chunki siz xarajat qildingiz mana shu viza uchun. Biz sizga vizani chiqarib berdik. Sizni vizangiz u. Xo'p, endi siz ketmayman desangiz, $500 pulimni qaytarib bersangiz, biz sizni vizangizni kimga sotamiz? U viza sotilmaydi. Bo'ldi, o'sha joyda siz menga kerakman desangiz, vizangiz yirtib tashlanadi yoki ketaman desangiz, shunday pasportingizga yopishtirib beriladi varog'iga. Ish beruvchiga ham aytsa, mana shu nomzod bora olmaydigan bo'ldi, vizasi chiqqan bo'lsa ham deganda, u ish beruvchi aytishi mumkin. Men siz aytgan nomzod uchun ish o'rnida band qilib, o'zimizni migratsionga borib, u uchun viza oldim, harakat qildim, xarajat qildim. U kishiga viza chiqarib berdim, nimaga kelmaydi deydi. Mana shu holat bitta sizda, ya'ni 2-3 kishida qayta bo'lganidan keyin ish beruvchi biz bilan ishlamay qolishi mumkin. Nimaga? Chunki siz aytadigan odamlarni men viza chiqarib beraman, lekin ular kelishmayapti. Bo'ldi, siz bilan mana shu oldi-berdan to'xtatamiz deyishi mumkin yoki jarimaga tortishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun bizdan ayb o'tib sizga viza chiqmasa, pulingiz 1 oy ichida qaytariladi. Agar sizda muammo bo'ladigan, vaziyat o'zgarib turib, vizangiz chiqsa ham bormaydigan bo'lsangiz, $500 to'lovingiz qaytarilmaydi. Men o'ylayman, endi ketish xarajati. Yetib olguningizga qadar aviachipta, dokumentlar, ketadigan hujjatlarga to'lovlar hammasi 14,5 million so'm tashkil etadi. Mana shu xarajatni qilasiz, Dubayga borasiz, 1 oy ishlaganingizdan keyin oylik olasiz-ku. Mana shu xarajatingizni bemalol yopsangiz bo'ladi. Ya'ni 1 oy ishlasangiz, xarajatingizni yopasiz, keyingi oyliklar bemalol o'zingizga qoladi. 2 yillik ishchi viza asosida bemalol ishlashingiz mumkin. Vizangiz 2 oyda chiqadi. Mana endi hamma xarajat, hamma imkoniyat, hamma ma'lumotni aytib o'tdim. Bizga murojaat qiling, agar qiziquvchilar bo'lsa yoki birorta tanishingiz qiziqayotgan bo'lsa, o'sha tanishingizga yuborib qo'yishingizni so'rab qolaman. Sizlar bilan dunyo davlatlari migratsiyasi bo'yicha ma'lumot beruvchi Asadbek Hasanov bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.